Başka zor joylaydı. Salkan, yazda anım. Panok topa diken joylaydı. Kentsane rançartta mazaydı. Mazay joylaydı. Kullas, bize bir hakiki yanımızdan sababı. Bugün mani geldim. Bugün mani geldim. Sancarı az yine. Şimdi kıynal adamı kıynal mıydım bilmiyim ben de. Lekin anak buna kafalat yetişmedi. İtam nima durdi moqchida. Kelmasin deb aytdi. Endi siz ham endi ko'p gapirmang endi. Kichkina ekansiz. Da. Gapiring. Gapiring. Mol bu itmi? Saqotdir og'a. Dilshod keladimi? Telefon qilib ko'rsalar bo'lar ekan. Telefon qilmaning. Boya gaplashgandi, kelib qoldim dedi. Men hozir qolmadim. Akasi tashlaganmisan? Ha? So'radimi nima dedi? Yo'q, so'radi, men aytdim, anaqa. Nima dedi? Klient bilan uchrashuvimiz bor dedi. Bo'tdami? Ha, endi nima? Fermerlarda ko'p hozir hamma. Syomka deb olmayapsiz-da? Kelib qoldingmi? Nima bu lokatsiyani aylantirasiz? Qatki qopqon. O'rta. Ha, o'sha lokatsiyani oxirigacha ham kelsang, o'zi taqalasan, o'rta darvoza keladi. Endi nima qilay, klient chotda bo'lsa? Masjidga chaqirtirishdi, o'rta, mana sen, menga ham zarilmas, seni kutib o'tirishman bitta. Ha, mana oqmatingiz o'tib ketdi. Shu как раз oqmatingiz o'tayotgan joyda biz o'tiramiz, kelib qopsan-u. Yur. Ha, Damas turibdi. Lasetti turibdi. Surpriz qilamiz hozir. Kuchli turibdi kichkina deng. Mana men. Kevur. Ketdi kutib olamiz. Xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q. Bugun mani galim loyihasida. Ya keldi-da. Ha, soya joy qilib qo'ydim senga, o'rta. Assalomu alaykum. Abonisan bugun klientimiz nashta ekanlar. Sani o'rtoqlar. Xafa bo'lish yo'q. Jinni klient shotda. Xush keldingizmi? Qiynalmasdan top oldingizmi? O'rta. Bugun kim keldi? Bugun sizga keldik. Ketdim. Aytdim, hech tepalikka chiqmaydim. Bugun mana keldim. Loyihasi rivojlanib bormoqda kundan kunga. Yaqinda hamma dalalarni aylanib chiqamiz, qarimchi. Hammani uydagi somonlar Qozog'iston ekan. O'g'li, Beeline telefonim Qozog'istonga o'tib qoldi. Ey bola, so'rashib oling. Voy! Yaqiningdan kutgandingiz-da. Bekor tanishtirdingda qarindoshlaring bilan. Voy aka. Bor somon tashidi. Yuring, ko'rsating. Sigir sog'i endi. Bugun sigir sog'as. Sigir mana. Men chele. Ro'mol bormi? Hamma narsa tayyorlab qo'ydik. Mol bilan aloqador narsa. Nimasi mangami? Endi sigir sog'ishni bilmayman, bro. O'rgatadi. O'rgatadi. Noy opishni ham bilmasdingiz. Mana qo'y so'yishni ham bilmagansan. Lekin qo'ydan 2 kilo go'sht kam chiqibdi deb jumon qilib aytishdi. Tamam, sağladım. Abla orada ne var? Bakanımı göre sızlar. Telefon. Tamam, nasıl lan boss olmasın lan? Kaç türüyle böptü. Az. Yüzüm bölür kovarar selle de vardı. Kıralaştırı var selle yüzüm de vardı. Evet. Okey. Bugün ben geldim loyihasiyam. Oh, okey, vattım. Bakın abi. Bakın abi. 30 kilometre maşinada kıyam ben. O zor tabiden kıyam ben. Dırşat. Shotdama. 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 Shot
Bugün ben geldim ki nereye yöterkemiz? Gittik. Mehnat kılıp kalmayın, bor bol indi harmayın. Mehnat kılıp kalmayın, bor bol indi harmayın. Küngüllerin yıkılıp kuş, devre getmiş, devre getmiş. Küngüllerin yıkılıp kuş, devre getmiş, devre getmiş. Qarang o'xshaysan. Bu orqa menmiz. Kelyapsiz. Seki men borsanda qildim. Ar qaysi kinadi? Xotinning kiyimini kiyib chiqsa keyin sog'diradi. Lekin buqala qizil yomon ko'radi bu sigir u. O'sha narsa do'st etmoqchiman. Temir xotin filmi haqida. Isamat Ergash umrlar uzoq bo'lsin. Olganlar, men Dirshod bor-ku. O'shaning adasi bo'ladi. Isamat Ergash o'g'li, men to'zi bir kun o'rta buni qanaqa qotir rejissyor o'g'li bu odam. Ol. Nima qiladi? Bosadimi keyin? Davraga tush, davraga tush. Shalib torim, kuylay qush. Davraga tush. Yarashib ketdi. Dastanimni gula. Sizlar bir yer olaman. Noyi shuf qizlar. Hozir eshitib yotdim. Oyla, sizga boqib qo'ysin. Nima deyapsan? Qala deyman. Ayvonda ham o'tirsam bo'ladimi? Bo'ladi. Qochdi. Dirshod, qoch. Xo'sh. Mehr bilan, mehr bilan. Mana ham kelyapti lek. Anaqa inchilab ol bitta. Kelmayapti-yu. Chinobiy tomondagi yelani tort. O, ana. Azgina undan tortib siqasi. Tush eshitilyapti lek. Oson ekan-mi? Oson ekanmi? Bo'ldi, 18 chelak to'ldirib qo'yaymi? Ya buncha suti yo'q, bir hech qachon buncha sut bermagan bu. Yarımta bo'ldi. Yarımta bo'ldi. Azincha qoldi. Yubormaydimi? Qo'shdi Sanjar. Mana. Qo'shdi. Mana sut. Mana mash Abro Baxtat, mash hammasi ichadi endi. Ertaga. Qatib qolibmi? Bo'ladimi? Voy. Voy. Amayli. Men yengil yaratamiz. Yarimchilik sog'ib qo'yibsan-ku o'zi. Sog'dim. Putiz doya ekansan ko'zi. Xullas. Sanjar Pardayev o'z kasbini o'zgartiradi, loyihasi davom etadi. Lekin bugun kimma gali? Bugun mana gali. Ertaga kimma gali? Ertaga ham mana gali. Ertaga mana. Bu xullasini mana galim bo'lsin. Ertaga mana galim, ertaga. Ko'ramiz, gaplashamiz. Ertaga mana galim. Ko'rishguncha sog' bo'linglar. Bo'pti. Qoldiramsizmi? Tashab ketdingmi? Mana tashanim. Bo'pti. Sotib olamiz buni. Bo'pti, yaxshi. Ketdingmi shu bilan?